Oʻzoqmachilik sanoat uyushmasi tomonidan Xorazm viloyatiga press tur tashkil etildi. Ishtirokchilar hududda ayni yo'nalishda amalga oshirilayotgan ishlar, istiqbolli loyihalar haqida ma'lumotga ega bo'lib, korxonalar faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Tafsilotlar muxbirimiz reportajida. Yengil sanoat yil sayin rivojlanib borayotgan tarmoq. Avvallari faqat xomashyo eksport qilgan tadbirkorlar bugunga kelib, ip kelavadan tortib, tayyor to'qimachilik mahsulotlarini jahon bozoriga taqdim etish imkoniyatiga ega bo'lyaptilar. Made in Uzbekistan xalqaro eksportyorlar e'tirofiga sazovor bo'lgan milliy savdo brendiga aylanib ulgurdi. Bunda o'z to'qimachilik sanoat uyushmasining hissasi ulkan. Har bir hudud va har bir sohaning o'z o'sish nuqtalari bo'lganidek, to'qimachilik sanoati bo'yicha Xorazm viloyatida amalga oshirilgan ishlar ko'lami keng. Bunga tashkil etilgan press tur davomida guvoh bo'ldik. Raqamlar ma'lumotlar zamirida farovonlik yotadi. Masalan, hududda 2017-2021 yillar mobaynida 117 million dollar qiymatdagi 15 ta yirik investitsion loyiha amalga oshirildi. Joriy yil yakuniga qadar esa qiymati 34 million dollarlik 4 ta investitsion loyiha ishga tushirilishi rejalashtirilgan. Bu orqali 2 milliard so'mlik sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarishga erishish mumkin. Bu degani sohaning o'sish sur'ati avvalgi yillarga nisbatan 2 barobarga ko'p. Gurlan Global Tex yiliga 3 million dona tayyor trikotaj kiyim-kechaklar ishlab chiqarish quvvatiga ega yirik korxonada o'rtacha 4 million AQSh dollaridan ortiq qiymatdagi mahsulot eksport qilish imkoniyati mavjud. Korxonada 1125 nafar xodim faoliyat yuritadi. Ahamiyatlisi bu yerda ayollar daftari hamda temir daftar ro'yxatida turuvchi xotin-qizlar bandligi ham ta'minlangan. Hozirgi kunda tayyor trikotaj mahsulotlari Rossiya davlatlariga eksport qilinmoqda. Ipkalava mahsulotlari Polsha, Ukraina, Rossiya, Turkiya davlatlariga eksport qilinmoqda. Tayyor tikilgan trikotaj mahsulotlarini eksport qilish maqsad qo'yganmiz. Hozirgi kunda dunyoning yetakchi brendlari bo'lmuş Els va Kiki bilan shartnomalar imzolangan. Rossiyaning Mojis, Vibels va bir qancha yirik kompaniyalardan takliflar tushyapti. 2022-yilning birinchi choragida tayyor trikotaj mahsulotlarining eksportini ham boshlaymiz. To'qimachilik va tikuv trikotaj sanoatini yanada rivojlantirish maqsadida Xorazm viloyatida kelgusi yilda qiymati 181 million dollarni tashkil etuvchi eksport salohiyati 31 million dollardan iborat 7 ta loyiha foydalanishga topshiriladi. Buning natijasida 1960 yangi ish o'rni yaratiladi. Navbatdagi manzil Indonim brendining Urganch Texnopark 1 ishlab chiqarish korxonasi. Bu yerda 400 nafardan ziyod xotin-qizlar kuniga 2000 tadan 4000 tagacha zamonaviy uslubdagi sifati yuqori kiyim-kechaklar ishlab chiqarishadi. Sayohatimiz davomida Andijondagi Samo brendining filiali faoliyati bilan tanishdik. Ma'lum bo'lishicha, tashkil etilganiga 10 kun ham bo'lmagan korxona 100 dan ziyod xodimni ishga olib ulgurgan. Oilamni tek boqsam, halol mehnat bilan ishlasam deb shunday havas qilardim. Bir hafta bo'ldi mana shu yerda ish ishlayapmiz. Men bu yerda umumiy nazoratchiman. Hamma ishga yaxshi. Hamma ish keladi qo'limdan. To'quvchilik ham keladi. Yozimdan oldi sotdi ham qilganman. Qishimdan mana shunday qilib izlanib topib kelaman. Endi mana shu yerda bolalarimni uylantirib, to'yga, pensiyaga chiqquncha mana shu yerda ishlayman. Urganch shahrida faoliyat yuritayotgan Ustex Group qo'shma korxonasi yiliga 5 million dona tayyor tikuv trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarish quvvatiga ega. Hozirda nafaqat yurtimiz, balki xorij bozorlariga ham sifatli trikotaj mahsulotlari bilan kirib borgan. E'tiborli jihati, mamlakatimiz Yevropa Ittifoqining GSP Plus dasturiga qo'shilganligi natijasida mazkur davlatlarga tayyor tikuv trikotaj mahsulotlari eksport hajmi 1 million dollardan 20 million dollargacha oshirib boriladi. Qolaversa, mahalliy mahsulotlar targ'ibotini keskin jadallashtirish, jumladan Yevropa davlatlarida mahalliy to'qimachilik va tikuv trikotaj mahsulotlari ko'rgazmasi hamda moda namoyishlari ham tashkil etiladi. Olis yaqin, katta kichik munosabatlarning barchasi bir nuqtada tutashadi. O'z to'qimachilik sanoat uyushmasi o'z faoliyatini ana shu tarzda davom ettiradi.